taqdir yo'llarini hech kim oldindan aytib bera olmaydi. Insonning bu dunyoga kelishi va ketishi albatta Allohdan. Lekin hayotdagi amallari qanday yashab o'tishi faqatgina insonning o'ziga bog'liq. San'atning mashaqqatli sinovlaridan munosib o'tib, xalq mehrini qozongan, elimizning suyukli farzandi hamda bizni katta qilgan otalar so'zi aktyori endi oramizda yo'q. Siz o'ldirdingiz. Boylikka ochlik bilan qarashlar biz o'ldirdi uni. Nima? Obro'ga, shohshuhratga intilishlaringiz o'ldirdi uni. Siz o'ldirdingiz uni. Murod, nimalar deyapsan? Erishkanlar nima deydi? Meni zarracha aybim yo'q, Murod. Peshanasiga yozilgani bo'ladi. Surayyoni peshanasiga shu narsa yozilgan ekan. Peshanasiga yozilgani bo'ladi, Murod. Shu vaqtida nima deydi, juda qattiq rivojlangan bu ko'rsatuv va o'sha rivojlangan paytida juda ko'p aktyorlar shu otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvi tufayli el yurtga tanilib, el yurtni ozgina bo'lsa ham bir mehriga sazovor bo'lib qoldi. Bu shulardan bittasi menman. Butun olamni larzaga solgan ko'rinmas dushman, xalq xizmatidan charchamaydigan yana bir san'at arbobi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Shuhrat medali va mehnat shuhrati ordenlar sohibi Fathulla Masudovni 57 yoshida oramizdan olib ketdi. Ota-onaga qo'l ko'targan odamni men kechirmayman. Farzandlarini sotadi. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi va kanalimiz ijodkorlari marhumning oila a'zolari va yaqinlariga o'z hamdardligini bildiradi. Uning yorqin xotirasi hamisha qalbimizda qoladi. Men olsam dadamni qabriga qo'y. Dadamni sog'indim, quchoqlab yotay. Dunyoda to'ymadim didorlariga. Oxiratda qo'lidan mahkamroq tutay. Gar olsam kafanmas, ko'ylak kiydiring. Dadamni yoniga boray yasanam. Ortimdan yig'lamang, ruhim qiynamang. Yasinni ko'p o'qing. Yotay shodlanib. O'lganimni bildirmang onamga aslo. Meni uzoqlarga ketdi deb ayting. Qizimni o'ksitmang, u juda dono. O'g'limni erkalab qora deb ayting. Ortimdan Qur'on o'qingiz takror va takror. Gunohlarim bo'lsa duv-duv to'kilsin. Bilaman duogo'y jigarlarim bor. Duodan g'amlarim chok so'kilsin. O'g'limga, qizimga bo'ling mehribon. Dadamni yonida yotay shodlanib. Bag'rimni tig'lamang, ruhim qiynamang. Qabrimda tinch yotay, nurlarga to'lib. Visol qiyomatga qoldi ehtimol, jannatda yor bo'lsin bizlarga didor. Uninglar, o'singlar, topinglar kamol. Allohim sizlarga doim bo'lsin yor. Bu dunyoda o'rinlari bilingan dadam, o'zi yemay bizlar uchun ilingan dadam. Bizni deya yuragi ko'p tilingan dadam. Endigohida tushdi ko'ringan dadam. O'rningiz bilindi bu uylarda. Izingiz izladim ko'cha ko'ylarda. Voyaga yetkazdi onam orzu o'ylarda. Bosh bo'lsangiz bo'lmasmidi bizni to'ylarda. Bu dunyoda o'rinlari bilingan otam, o'zi yemay bizlar uchun ilingan otam. Bizni deya yuragi ko'p tilingan dadam. Endigohida tushlarda ko'ringan dadam. Otajonim, sizni sog'indik.